Bularda hazır kokok ya halatla yığılış jarayonu tushuntirib beraman. Kampliklarda nimalar chiqadi mana ko'rsangiz bugun. Zashliklari, mayda o't chiqadigan joylari, remez zashliklari hamma yo'q bor. Setkalarigacha chiqadi mana ko'rishlaymiz mumkin. 3 xil setkasi bor. Makkaniki, o'tniki va yana katta o'tniki. Hammasidan bor. Mana shu holatda mana ko'rib turibsizlar mana bu holatda bo'ladi. Upakopka holati endi men buni ochib chiroylik qilib qo'yganman. Ko'rishlaringiz mumkin, kompleksida yana sumkasi bor. Hozir buni yig'ib chiroylik qilib ishlash holatigacha olib keltirib beriladi. Mana kompleklarni yana ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu kompleklar bo'ladi. Mana kitobchalarigacha bor, mana ko'rishlaringiz mumkin, kitoblarigacha bor. Garantiyalarigacha beraveramiz. Mana kitoblari. Bolt kekalari oshig'i bilan chiqadi bolt kekalari mana. Balonlari hamma yo'g'i bor. Endi buni yig'ish jarayonini boshlasak, mana shu holatda bo'ladi. Buni ochtiramiz. Birinchi o'rinda sizlarga maslahatim, balonini qo'yib olganlaring yaxshi. Balonlarni qo'yib, chiroyli qilib hozir yurgizdirib beriladi, xudo xolasa. Birinchi balonni qo'yishimiz kerak. Chunki og'darib hamma yog'ini qo'yib bo'lgandan keyin bu narsa juda og'ir bo'lib ketadi. Shuni hisobiga birinchi o'rinda balonini qo'yib olganlaring yaxshi. Mana bo'lt kekalari, palislari hamma yog'i bilan chiqadi. Mana to'rtta palisini baloniga xo'p o'rnatamiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana shunday holatda bo'ladi. Nargisini ham ko'rsatdim mana. Mana bu holatda, xo'p. Yig'lar. Endi balonini qo'yib oldik, bu oyoqqa turdi. Mana bunday qilib qo'yiladi. Xo'p, bu tarafi ko'rsatdim, mana tarafiga motorimiz tushadi. Mana bu motor, mana bu motor ko'rsatdim, bu motorimiz tushadi mana bunga. Bu tarafiga mana bu holatda bo'ladi. Hozir qo'yib qo'yamiz. Endi buni nimaga qo'ysak? Bu holatda qo'yiladi. Ko'rishlaymiz. Endi ularimizda bo'lt kekalari bor, bo'lt kekalarini qo'yib chiroyli holatga keltirib olinadi. Mana shu holatda bo'ladi hammasi. Mana shunday holatda to'rtala tomonini qotirib chiqasizlar. Endi qotirib chiqqandan keyin tak, mana bu zashliklari bor. Mana bu holatlarda bo'ladi, zashliklari bu yerga tushadi. Endi motorini qo'yishni qanday qilamiz? Motorini, xo'p, shkiflari bor. Shkiflari bor. Mana bu motor holati yangi mana. Upakopka holati mana bu holatda bo'ladi. Yaxshi bilardi bo'ladi, u qo'shib beriladi sizlarga. Buni qangi palis chiqadi ichidan. Palis chiqqandan keyin buni og'daramiz va shkifimizda bir tarafida suyri tarafi bor, bir tarafida dag'al tarafi bor. Suyri tarafi bilan qoqasizlar shkifni. Shkif qoqiladi. Qoqilgandan keyin mana bu palis iziga to'g'ri kelgandan keyin, oxirgacha qoqilgandan keyin mana bu palis oxirida qoqiladi. Bu qo'yilgandan keyin, bu qo'yilgandan keyin motorda qo'yiladigan joyi bor. Motorda o'rnatiladigan narsa bor. Tushab turing. Mana bunday holatda motor motorni pastavkasi deyiladi. Motor pastavkasi qo'yiladi. Mana hozir qo'yib ham ko'rsatib beraman. Ko'rishlaringiz mumkin. Motor pastavkamizni qo'yamiz.
19 gün çok güzel için açarız. Başlayalım. Mana mana bunday holatda bo'ladi va motor qo'yilar. Mana motorni qo'yamiz hozir. Mana motor qo'yilgan holati mana bunday bo'ladi. Endi qo'yilgandan keyin mana bu yerga ikkita remenimiz bor, shu suv tushadi. Mana mana bunday bo'lib. Motorni mana bunday remenimiz tushadi. Mana shunday holatda bo'ladi. Şkiflerini kokkanım yok, lakin kürsatı bottum. Demolar uzdan yürüyüz orası da, benim de kalıptı bunlar. Lakin ayıtı botuşumuz gerek, motorumuz kabelsiz gelen, lakin 5.5 ot küçülü, 4.5 kilovat, 5 kilovat çıkar veriyor motorumuz, abmutkeler alimin. Bana şu kalıptı yığıladı. Bu tarafı da kötü koyuluyor, okurumuz var. Koyu veriladı, koyu yürüyüzdü, çırağın nakta kıveriladı. Ularımız narxi 3.300.000 so'm etyapmiz, kamkatligi bor, kelishtirib beriladi, behijolat, murojaat qilasizlar. Endi yig'ilgan holatini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana bu holatda bo'ladi. Jo'larimiz oxirgi holatda mana bu holatga keltiriladi. Mana mana bu holatga keltiriladi. Don solining bu tomoni bor. Hozirgi ko'rsatgan dokumentda ham bor. Sotası bilan tashlaverasizlar, sotası bilan solinaveradi. Bu tarafdan o't solinadi. Ikkovini ham pastdan chiqarganlar yaxshi, chunki tozimaydi umuman. Bo'g'olasi tozimaydi, chiroyli holatda chiqaveradi. Mana motor qo'yilgan holatlari ko'rsatib o'tdim hammasi. Setkalarini qo'yib, behijolat ishlat to'g'risida hozir sohalarini ham ko'rsatib o'taman. Mana ichki sohasi. Oldingi dukularimizga nisbatan bu dukimiz tig'lari o'ta qalin. Ko'rishlar mumkin, materiali o'ta yaxshi. Mana yompichoqlarigacha zo'r, sifati ancha yaxshi. 3.300.000 so'm narxlarini aytdik. Bemalol murojaat qilaverasizlar, dastavkalarimiz bor. Ichki mana setka qo'yiladigan tomoni. 4-chi setkasi mana shu bo'ladi. 3-ta setkasi zapasda bo'ladi, 4-chi setkasi bu. Bemalol murojaat qilaverasizlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Manzilimiz Qo'qonda joylashgan, Abqadna yo'lda joylashgan. Hammalaringizga rahmat. Lentalisi ham mom aka bilan. Lentalisi ham mom. Xabarsizdan bor.